Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Ana checha nima ishlar bo'ldi kecha? Chifta ishlaydi. Qaysi tilda gapirasiz? Tojik? Ha, tojikmisiz? Ha, O'zbekcha bilmaysizmi? bilaman. Bilasizmi? Ha, Mashinangizga qo'lim bitta qo'ysam bo'ladimi? Qo'ying. Qo'limda girja bor-da. Qarang, men Samarqandga bugun keldim-da. Mehmonmiz. Ha, mehmon bo'lib kelganman-da. Aeroportga borishim kerak-da. Qanday borsam bo'ladi? Aeroportda nima qilasiz? Aeroportda Amerikaning Yaponiyasiga borishim kerak-da. Sizmi? Ha. Ha, xo'p, mayli. Shunda yo'lga chiqasiz. Hozir. Chapga qayt. Nima qilyapsiz? Meni oyoq Nimasiz? Meni oyog'imda do'lni borda, shuning uchun mana shatamizdan qochsam kallamga suvjilik beradi-da, kallam tirmizi bosiladi keyin. Tapchikangizni tayinli qichishingiz kerakmi? Shuning uchun aytyapman-ku, do'lni bor deyapman-ku oyog'imda. Kulgili gap bu, odam ustidan izdosla qilmang, ahmoq qilasizmi odam? Kulganim yo'q. Yo'lingizni tushuntiraymi, ketasizmi? Mashina siznikimi? Meniki. Yana qanday mashinangiz bor? Qanaqasi kerak? Mercedes bormi? Topiladi. Mers yaxshimi, BMW yaxshimi? Bilmayman. Yo'lni ko'rsataymi sizga? Ha, yo'l tushuntiring, qanday borsam bo'ladi u yer? To'g'ri ketsangiz, To'g'ri jiraman. chapga yurasiz. Ha, chapga jiraman. Qarang, Fardin akani taniysizmi Yo'q, Samarqandni? Sizga yo'l kerakmi? Ya menga yo'l kerak, endi Fardin akani taniysizmi? Samarqandda hamma taniydi-da. Yo'q, tanimayman. Siz yurtdan mana mayak ichasizmi, ichmaysizmi? Nima qilaman? Mayak ichasizmi, ichmaysizmi? Nima u? Tovuqning mayagi bor, ertalab ichsa davlinaga, anavga sahrga davosi bor debdi. Men ertaman mana ichaman, bir kun ichmay chiqdim. Kirishingiz ketganmisiz? Yo'q, men tentakman-da. Spravkangiz ham bor. Bor, sori. Xo'p. Yo'l ko'rsataymi sizga? Ha, qanday borsam bo'ladi? Vertolyotga chiqamisiz? Men shu aeroportda vertolyotda ketaman-da, men bitta o'zimni. Aeroportda vertolyot nima qiladi? Men aytyapman-ku, men jahon chempioniman. Kulyapsizmi, men ishonmayapsizmi? Uxlash bo'yicha birinchi o'rinda olganman kecha. Ishonaman sizga. Uchib ketib. Oypangiz 17 mi? Bitta ishlab ko'rsam bo'ladimi? Ha? Chiqsin, chiqsin. Chiqsin, chiqsin. Ya, men ham niyat qilaman-da. Allo. G'ani, go'shing bormi? Sug'ini qo'ylarini sotib olaman. Ya, men o'zi sal kirishib ketdim. 10 men 17 ko'rmaganman-da, ko'rganman. Meniki ham bor edi. Ha, Sotib yubordingiz. Yo'q, anavsi yo'q-da uning. Pamyat to'lib qolgan. Kichkinami pamyati? Ya, pamyat kattadagin issiqqa anav bo'lib qoladi, zaryad olmay qolyapti. Chiqing shunda yo'lga. Aha. Yo'lga chiqqaningizdan keyin chapga Bunday qaytasiz. to'g'riga jiraman. Ha. Necha metrlar jiraman? Yo'lga. Ya, kilgili gapda, odamdan yaxshi qoladi-da, mehmonni ustidan kilgan mezbon ertaga ishi jirishmay qoladi. Sizdan kulganim yo'q. Yo'lni tushuntiryapman Ha, o'zi. to'g'ri chiqaman. Ha, to'g'ri yurasiz. Shunda yo'lga chiqing undan ko'ra odamlarga aytasiz. Nima bo'lyapti sizga? Belimda anov borda, tomir borda. Aha. Shunga suv jilib ketganda. Aha, to'g'riga jira. Nima qarayapsiz? Ya, uyalaman menga birov qarasa, to'g'riga jiraman. Ha. Keyinchi Bitta narsa qaytib-qaytib so'rayapsiz. Men tentakman. Tushuntiryapman man sizga. Tushunmayapsiz, nima qilay? Aytyapman-ku, men tentakman-da, tushunasizmi? Shuning uchun meni xotiram yaxshi eslamaydi. Kibrmisiz, kibrmasmisiz? Yo'q. Bitta chizib ko'rsatilasizmi? Qanday borish bunday mana yerda o'tirib chizib ko'rsatilasizmi? Turing, nima qilyapsiz? Chizib nima qilaman? Undan ko'ra aytib qo'yaman. Men maktabda geometriyada yaxshi o'qiganman-da, matematika mana chizsangiz tushunaman. Yo'q, chizolmayman. Aytib qo'yishim. Kibrmisiz? Kibr emasmi, aytib qo'yaman. Kimga aytib qo'yasiz? Sizga aytib qo'yaman aeroportga. Aeroportda tanishingiz bormi? Yo'q. Aytib qo'yaman deyapsiz-ku. Просто aytib qo'yaman deyapman, ketaman deyapsiz. Ha, olib borib qo'yaman deyapsizmi? Necha pul olasiz undan? Pulingiz kerak emas. Pulingizni olmaysizmi? Lekin pulim ham yo'q, olib borib qo'yasizmi men to'g'risi buni? Bo'ldi, o'tiring, olib qo'yib ketaman. Mana shu sizga. Shatot. Jizimning suvi, obshin dashqa, Toshkentda ham, Samarqandda ham hamma joyda bor. Juda shirin, do'konlarda ham bor. Bitta ochib ichib ko'ring, ta'miga bitta baho bering. Tirnog'im bilan ocholmayman. Bering, men ochib beraman. Ko'p suv 1 2 3. Ya shu ochibdi. Bu ovozi chiqishini qarang, bitta iching qarang, ta'mini aytasizda. Olib borib qo'yganingizga beraman-da buni. Uzr. Yaxshimi? Buni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Sizmi? Aha. Ya hazillashyapman, tog'am ishlab chiqaradi. Mashinangizni olib borib qo'yasiz, minaveraymi? O'tiray, olib qo'yaman. To'g'risi mana. Olib boraman deyapman siz. Eringiz erta urmayman, men mashinangizga minganim. Erim yo'q. Eringiz yo'qmi rostdan? Yo'q. Otingiz kim? Bitta duoyim qilib qo'ying. Ana shu bo'ladi. Duo qilib qo'ying. Kim otingiz? Fatima. Fatima menga berdi, Fatima Fatima menga meni Fatima meni mindirdi, hech kim Mindirganim yo'q, moshinga mindiraman. Ha, Fatima meni mashinaga mindirdi, hech kim Fatimanikiga minmasin. Fatima har doim ishi rivojini bersin. Moshinaga minmasin. Ha, mashinaga minmas. Mashinaga minmasin. Ha, nimaga minsin? Moshinimga minsin, Ha. mayli, o'zimga minib nima qiladi? Ya men o'zingiz aytganim yo'q. Ha, mashinaga minsin, o'ziga mashinaga minmasin, o'ziga minsin. Keyin ishi jirishib ketsin Fatimaning har doim shunday kilib jirsin. Plan berasizmi? Beraman. Necha pul berasiz? Necha pul kerak? 100 ming jita. Bo'ldi, 200 ming qilib 500 ming beraman. 500 ming? 500 ming berar ekan, har doim o'ynab kirib yuring. Omin Alloh akbar. Oldiga minaymi? Oldinga mining. Men orqaga minishni yaxshi ko'raman. Orqaga minin, qo'rqaman-da oldida qatla desangiz. Bular orqadan juraveraman men. Haydang. O, mashinangiz ichi yog' taygan ekan, ha? O'zingizga o'xshaymi deyman-da. Hidi ham yomon shirin ekan. Nima sepasiz buning ichiga? Duxi. Duximi?